Salmon Farsi roziyallohu ta'ala anhu mashhur sahobi, hammamizga ma'lum. U kishi iymonda, islomda, islom tarixida juda nom qozongan sahobi bo'lgan. Bu kishi qul edi. Qul edi. Quliga qaramasdan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning muhabbatini qozongan. Islomga o'zicha xizmat qilgan odam. Hojasini qo'lida qul bo'lgani uchun meni ozod qil dedi. Ozod qil dedi. Ozod qilishligini so'rayapti Salmon Farsi, o'zining manfaatini ko'zlab emas. Ozod bo'lsam islom olamiga, jamiyatga ko'proq foydam tegsin deb, meni ozod qil deb hojasidan so'radi. Qul. Hojasi shart qo'ydi. Mana shu bog'ga 500 xurmoni ekasan dedi. 500 xurmoni 499 ko'karib, bittasi ko'karmasa ozod bo'lmaysan. Hammasi ko'karish kerak dedi. Salmon Farsi roziyallohu ta'ala anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldilariga kelib, "Ya Rasululloh, bilasiz men qulman. Hojamdan meni ozod qil deb so'radim. U menga quyidagi shartni qo'ydi." Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar. Salmon Farsini yaxshi ko'rardilar. "Sen 500 ta chuqur qazi" dedi. "Xurmoni o'zim ekib beraman" dedilar. Salmon Farsi borlarida 500 chuqur qazidilar. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam muborak qo'llar bilan bir emas, 10 emas, 500 xurmoni Salmon Farsini ozod bo'lish uchun ekdilar. Va bularning hammasi ko'kardi. Salmon Farsi ozod bo'ldi. Islom tarixida juda katta iz qoldirgan odam. Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud juda mashhur sahobiy bo'lgan. Bu sahobiy ham shu jamoada o'tirganlarimizning yarmidan ko'piga ma'lum va mashhur. Bir kuni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldilariga kelib ko'rishdilar. Ko'rishganda Abdullah ibn Mas'udning qo'llari qadoq bo'lib yorilib ketgan ekan. G'adir-budir edi qo'llar. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abdullah ibn Mas'udning qo'llarini mahkam ushlab, qo'yib yubormasdan turib, "Hadihil yad yuhibbuha Alloh va rasuluhu va la tamassuhan nar." Bu qo'lni Alloh sevadi dedi. Bu qo'lni Rasul sevadi dedi. Bu qo'l do'zaxda kuymaydi dedi. Abdullah ibn Mas'udning qo'llari dehqonchilik qilib, daraxt o'tirg'izib, ariq tozalab qo'llari yorilgan edi.